xalq ijodiyoti, folklor va etnografiya. Bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Ilmiy tadqiqot, tashkiliy boshqaruv, ijodiy ishlab chiqarish, axborot tahliliy faoliyat. Madaniyat, san'at, xalq badiiy ijodiyoti va ijtimoiy sohalarda tashkilotchilik va boshqaruv jarayoni, professional va havaskor badiiy jamoalarda ijodiy jarayoni, bolalar musiqa va san'at maktablaridagi o'quv tarbiya jarayoni, madaniyat va san'at muassasalari faoliyatini tashkil etish jarayonlari, madaniyat va san'at muassasalarida ijodiy jarayonlari. Xalq ijodiyoti bakalavriat ta'lim yo'nalishlari bo'yicha bitiruvchilar pedagogik qayta tayyorlashdan o'tgan taqdirda professional ta'lim muassasalarida ta'limning vakolatli boshqaruv organlari tomonidan aniqlanadigan umumiy kasbiy va ixtisoslik fanlarini o'qitish bo'yicha pedagogik faoliyat bilan shug'ullanish huquqiga ega bo'ladi.